Innovatsion komponentlarga asoslangan, aniq maqsad sari yo'naltirilgan Ekspert seriyasi samaradorligi isbotlangan keng qamrovli parvarish qilish dasturi hisoblanadi. Expert Whitening seriyasi bu har qanday turdagi giperpigmentatsiyaga, yoshga doir dog'larga va ularni paydo bo'lishini oldini olishga xizmat qiladi. Tabiiy va sezilarli oqartirish xususiyatiga ega. Tarkibida mineral zarralar, organik va noorganik filtrlar, vitamin C, Aquaftem va boshqa muhim qo'shimchalar bor. Maksimal va tez natija uchun to'plam mahsulotlardan kompleks tarzda foydalaning. To'plam mahsulotlari doimiy qo'llanish uchun mo'ljallangan, tozalangan yuz va bo'yin qismiga surtiladi. Tarkibida SPF 15 va SPF 50 mavjud. Quyosh nurlari aktivlashgan vaqtda esa har 2-3 soatda qayta surish tavsiya etiladi. Shuningdek, to'plamda maxsus piling bor, u haftada bir yoki ikki marta ishlatilishi kerak. Expert Whitening seriyasi bilan uy sharoitida professional parvarish muhitini yarating. Есть? Bo'ldi. Но, baribir xohlaganda effekt olish uchun hammasidan birga foydalanish kerak. Bo'lmasam bunaqa effekt zo'r bo'lmaydi. Hammasi olish kerak? Kompleks deyilganu.